50 ta odamga boshlang'ich to'lovsiz uy qilib beraman. Tinmaydi, tinmaydi. Marat, Okey. bormang. Bormisiz? Ha, rahmat. Nima ko'rishmayapmiz? Ishlar ko'p, sizda ham ishlar ko'p, manimcha kelmay qo'ydingiz. Boya yangi yo'lda yurdingizda. Ha. Endi ofisdasiz. Qarang, ana Nigoraga uy berdingiz-ku. Undan keyin uyni ta'mirlayapsiz hozir, a? Xudo xohlasa. Odamlar jo'shqinlanib uy olgisi kelyapti imoratdan. Lekin ko'pchilik imkoniyati yo'q. Bitta imkoniyati yo'q odam Nigora emasda, boshqa mana uy olaman deyapti. Asosan boshlang'ich to'lov muammosi ko'pchilikda. Diqqat, diqqat. Bitta ish qilsangda, Tabiiy holat, aka. Ya, Manga ham juda ham ko'p odam. Bu shunchaki mana bu uysiz odamni uy olganligi ko'pchilikni ilhomlantirib yubordi. Shuning uchun ko'pchilik yozyapti. Bitta ish qilsangda, keling, shu boshlang'ich to'lovsiz. Bilasiz-ku, bu boshlang'ich to'lovsiz berish oson emas. Chunki bizda boshlang'ich to'lovsiz beradigan uylarimizga asosan, masalan, yaqin kunlarda bitadigan obyektlarimizni beramizda. Masalan, ko'pchilikka o'xshab biz 3-4 yil deb quriladigan uylarni beradigan bo'lsak-ku, muammo emas, lekin Ya bir narsa bizda qiling. Obyektlar yo'q deb. Hop, bir narsa qiling. Shu yil oxirida bitadi Hop, bir narsa obyektlar. Qiling. Yo'q, o'zim ham o'ylab turibman bu haqda. Bosh to'lovsiz berishim mumkin, ko'p emas. Nechta? Faqat bittagina shart qo'yay, manim. Hop, nechta berasiz? Xudo xohlasa bir 50 tacha Xo'p. harakat qilaman. Xo'p, Faqat shart. bitta sharti bo'ladi. Mana shu videoyimiz Instagramda bir 100 mingta layk yig'sa va bir hech bo'lmasa bir 20 mingta izoh yig'sa va yangi Telegram kanal ochganman. Shu profil shapkasida bor. Marat Xayrullayevich Live degan profil. Ana o'sha Telegram kanalimdagi obunachilar soni bir kun ichida hozir 6 mingta. 15 mingtaga yetsa, mayli 50 ta odamga boshlang'ich to'lovsiz uy qilib beraman. Va Hozir, hurmatli kuzatuvchilar, eshitdinglar. Sizlardan iltimos, agar uy olmasanglar ham layk bosib izoh yozaveringlar. Uy oladiganlarga hamma yordam bo'lsin. Marat faqat bitta tomoni bor. Rost shunaqa bo'ldimi? Ana 3-4 yildan keyin bitadigan uylaringiz kerak emas. O'zim aytib turibman-u, 3-4 yilda bitadigan uy bizni sotuvga qo'ymaymiz o'zi aslida, lekin hattoki ko'pchilik shunaqa qilib bosh to'lovsizligi uchun uzoqroq muddatda quriladigan, keyin kelajakda quriladigan uylar bizda yo'q. Agar unaqa qilsam haqqoniy qilaman va narxini ham oshirib qo'ymayman. O'sha eski narxlarda, chiroyli narxlarda bo'ladi va aynan mana shu yil oxirida, keyingi yilda yoz oylarida bitadigan uylarimizni qilib beramiz. Start ketdi. Bo'ldi. Layk, izoh.